Vatandan kelgan uchurlar. Sharq Turkistonda ko'plagan Uyg'ur bolalari shimoldagi joylarda oilalarga tarqatib etilgan. 2021-yili 8-oyning 23 kuni Uyg'ur axborot markaziga kelgan uchurda bildirilishicha, Sharq Turkistonning Mo'ng'ul ko'ra, Tekes va G'ulji Jili yuzi qatorliq joylardagi aholilarga nurg'unlagan ushshaq Uyg'ur bolalarini elib kelib tarqatgan. Balalarni topshirib olgan oilalar bu balalarni ularning kelib chiqishi va shaxsiy uchurlarini surishtirmaslik sharti bilan imzo qo'yib topshirib oladi ekan. Bu balalarning hammasi Uyg'ur balalari bo'lsa-mu, ularni topshirib olg'uvchilarning millat tarkibi ayrilmaydi ekan. Har bir bola uchun bir oilaga 5000 so'm berildiganligi bildirilgan bo'lib, balalar maktablar tarafidan boshqarildi ekan. Bu Uyg'ur balalar o'zlari beqivlingan uylardagi kundalik ishlarni maktabga doklad qiladi ekan yoki o'qituvchi balalardan uydagi ahvollarni surishtirdi ekan. Bu ahvollar ularni beqib olgan Uyg'ur aholilarni andishiga selib qo'ygan. Bu balalarning Sharq Turkistonning janubidagi joylardan elib kelinganligi, ularning ota-onalarining lagerda yo'q qilinganlar bo'lishi mumkinligi faraz qilinmoqda.